Minecraft lekin jonim ketsa video shu yerda tugaydi. Qani boshladik. Birinchi bo'lib daraxt chopib olamiz o'zimizga kerakli bo'lgan. Bittasini uyga tushib qoldimi? Qani tushib yoqqa. Mayli shular yetadi. Biz o'zimizga verstak yasaymiz. Verstakka mana shu yerga qo'ysak bo'ladi. Endi instrumentlar yasaymiz. Do'stlar, bitta obunachim yozibdi-da kommentariyaga. Aka, siz LavaCraft o'rnating, versiyani almashtirib degandi. Men u LavaCraftni topolmadim. Xo'sh, nima u, qanday u, aniq LavaCraftmi yo shunchaki yozganingizda shu chiqdi o'rnatib qo'yaverdingizmi? Aniq nomi kerak. Nomini tashlasangiz bo'ladi. Xo'sh, endi bizga kon kerak. Kon. Qiziq, suv konlarida nimadir bormikin? Sakrash, menimcha hech nima yo'q. Bo'ldi, ketaveramiz bu yerda. Bu yerga bizga ish yo'q. Qani ketdik. Xo'sh, do'stlar, sizlar nimaga menga like bosib obuna bo'lmayapsiz? Men hayronman. Nima, kon yo'qmi? Unda o'zim yer ostiga ko'laman. Ketdim. Nima, tosh yo'qmi bu yerlarda o'zi? Tosh qayerdasan? Tosh chiqdi mana hozir 2 ta 3 ta. Endi tosh kavlashni boshlaymiz. Oltita tosh hamma narsaga yetsa kerak. Endi tepaga chiqamiz. O'zi pastgina joyda ekanman. Qani. Yana bitta yetmay qoldi. Qanday dahshat. Chiqamiz, buni tekizlab. Qani ketdik. Xo'sh, endi bizga kattaroq kon kerak. Buning uchun bizga toshli instrumentlar zarur. Qani? Birinchi tayoqcha qani? Tayoqcha. Mana topor, kirka, qilich, pechka. Endi konni tuzatamiz. Nima edi? Bolta bu yerga, kirka bu yerga, qilich bu yerga. Bu yerda versak turadi. Hozir esa topor bilan, ya'ni bolta bilan uni sindiramiz. Endi bizga kattaroq kon va ovqat kerak. Obbo, shu ishni bekor qildim-da. Mayli, like bosib obuna bo'ling. Bizning video shu